Fransiya shahrining eng noodatiy, o'ziga o'xshagan nozik va mazali ta'mga ega bo'lgan Parij-Brest shirinligini uy sharoitida tayyorlab ko'ramiz. Avval shokoladli ganash uchun qaymoqni isitib olamiz. So'ng alohida idishga shokolad va isitib olingan qaymoqni birlashtirib olgach, ustini strech plyonkasi bilan bekitib, muzlatgichga olib qo'yamiz. So'ng qaynatma xamir uchun barcha yuqorida yozib qoldirilgan masalliqlarni olovda yaxshilab eritib olgach, ketidan unni ham sovolamiz va biroz sovigan massamizga tuxumlarni bittadan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Barcha tuxumlarni bittada sovormaslik kerak. Tayyor massa lopatkadan xuddi shunday uzilmay tushsa, demak u tayyor. So'ng konditer qopchamiz yordamida videoda ko'rsatib berganimdek ikki xil qilib chiqarib olamiz. Ustidan shakar upasi va bodom yaproqlaridan sepib olgach, qizib turgan duxovkaga yuboramiz. Endi yaxshilab qotib olgan ganashimizni mikser yordamida ko'pirtirib olamiz. Ozg'inroq bo'lgan eklerchamizni ichini ta'bga ko'ra Nutella pastalari bilan to'ldirib olamiz va kattagina eklerimizni qornini yorib, ichiga bir sloy kremdan surtib, oldinroq tayyorlab olingan eklerchamizni xuddi shunday qilib qo'yib olamiz va ustidan yana krem bilan qoplab olgach, qopqog'ini yopib olamiz. Ko'rib turganingizdek, uncha ham qiyin bo'lmagan, ammo juda ham mazali shirinligimiz ham tayyor. Ushbu noodatiy va takrorlanmas shirinlikni barchangizga tayyorlab ko'rishni tavsiya qilib qolaman. Retsept yoqqan bo'lsa, laykingizni ayamasdan yaqinlaringizga ham yuborib, ularni ham xursand qiling. Yoqimli ishtaha.